Bugün kun tartib bilasizlar, kecha mana mahalla bay o'tkazdik. Men yana bir marta aytib o'tmoqchiman mahalla haqida, keyin oliy ta'lim haqida qisqa hamkasblarimiz boshlaydi. Nima oliy ta'lim muassasalarida qanaqa o'tkaziladi, qanaqa tizimni qilamiz. Juda ko'p talabalarimiz mana shu yoshlarimiz savol berdi. Buni shu jamoani mustaqil shakllantirib amalga oshirsak bo'ladimi yo albatta biz mahalladan chiqishimiz kerakmi degan masala. Ana o'shanga bugungi suhbatimizda birinchi mahallada bo'ladigan tizim haqida qisqacha aytib bermoqchiman. Mahallada qisqacha nima tizim haqida gapirmoqchiman. Birinchi o'rinda mana shu mahallabay bo'ladigan zakovat turnirlari kim uchun degan savol tug'iladi. Turnirlar birinchi o'rinda biz hammaga aytganimizdek yoshlar yetakchilari, mahalladagi zakovatga qiziqqan yoshlar va kerak bo'lsa yosh kattalardan ham jamoa shakllantirish mumkin. Hech qanaqangi masala yo'q. Hech qanaqangi bir mubolag'a ortiqcha uni muhokama qilish kerak emas. Haqiqatan mahallada bo'ladigan zakovat turnirlarini juda bir qizg'in shaklda, yosh kesimida ham, kerak bo'lsa ko'cha kesimida ham tahlil qilib, biz uni sizlarga oxirgi nuqtasini nizom bilan tushirib beramiz. Har bir o'sha yetakchi o'zini mahallasidan jamoa shakllantirib, bir narsani aytdikki, nima uchun mahallada o'tkazyapmiz degan savolga javob. Chunki mahalladan chiqadigan yoshlar hammasi mana shu eng oddiy pastgi o'sha nima deydi, bu shunaqangi turnirlar, konkurslar adolatli bo'lmaydi, qachon bizda ham shunaqa adolatli bo'lar ekan, tizim bo'larmikan shunaqa degan yoshlar uchun biz imkoniyat qilib berishimiz kerak va shuning uchun hamma ro'yxatdan o'tadiganlar mahalla darajasida ro'yxatdan o'tadi. Birinchi eng muhim talab shu, ya'ni mahallani yoshlari chiqish, bizga kuchli odamlar chiqishi emas, mahalladagi yoshlar chiqishi muhim. O'sha mahalladagi yoshlarni respublikagacha yetib kelib, prezident sovrinini, zakovat sovrinini yutishi biz uchun eng muhim narsa. Ana shu esdan chiqmasligi kerak. Shuning uchun biz aytdikki, mahalla, sektor, tuman, viloyat, respublika darajasida yoshlar yetakchilari mana shu turnirni tashkil qiladi. Mahalla darajasida ko'chama-ko'cha qilinadigan bo'lsa, yosh kategoriyasida qilinadigan bo'lsa, yetakchini o'zi qatnashmaydi birinchisida, lekin mahalla sektorga chiqqandan keyin albatta yetakchini o'zi jamoaga sardor bo'lib, rahbar bo'lib, bemalol mana shu masalalarga boshqarish bo'lishi kerak bo'ladi. Eng muhim masalamiz shu. Keyingi masala, mana biz mahallada hamma tanlov qilib 30-iyunga qadar mana shu tanlovni finalni o'tkazamiz dedik. Ko'pchilik aytdiki, talabalar yoki misol uchun zavod, fabrikalar qatnashib bo'lmaydimi degan savol berdi. Hech qanaqangi muammo yo'q, talabalar ham zavod, fabrikalar ham qatnashishi mumkin. Mana endi navbat keldiki, bugun oliy ta'lim muassasalari kesimida degan biz talab qo'ydik. Ya'ni oliy ta'lim muassasalari kesimida endi boshlandi. Oliy ta'lim muassasalarining hammasi mana shu har bitta universitetda fakultet kesimida, har bitta universitetda jamoalar shakllantirib, har bitta universitetda mana hozir tahlilini aytishadi oliy ta'lim muassasalaridan hamkorlarimiz ham, vakillarimiz ham. Undan tashqari mana bizani boshqarma boshlarimiz Umidillaga ulashib, menimcha ulangan Umidillaga har bir fakultet kesimida qilyapsizlarmi? Albatta, har bir fakultet kesimida universitetlarda jamoalar shakllantiriladi va universitet bosqichi albatta o'tkaziladi. Mana shu narsani biz tushuntirib berishimiz kerakda, ya'ni jami necha qancha fakultetimiz bor? Jami bizdagi oldingi ma'lumotlarga ko'ra 4,5 ming, 5 mingga yaqin fakultet bor. Tasavvur qiling, 5 mingta fakultet bo'lganda ham bu agar 6tadan bittasidan bittadan jamoa qatnashganda ham 30 ming yosh degani. Bu hazil akam narsa emas, balkim undan ham ko'proq kengaytirish o'ylarsizlar. Bularni hammasi o'zimizni qo'limizda. Mana misol uchun bugun prorektorlarimiz ulangan, oliy ta'lim muassasalarining dekanlari ulangan. Bu yig'ilishda juda ko'p katta komanda ishtirok etyapti. Hozir mana biz bu o'tkazayotgan seminarimiz, uchrashuvimizda mana 4666 ta yoshlar qatnashishni boshladi. Mana viloyat rahbarlaridan, tuman rahbarlaridan so'rayman har bittasidan. Hamma yetakchilarimiz ulanishi kerak. Bu tizimni hammamiz tushunishimiz kerak. Kecha ham aytdim. Yoshlar aytyapti, yetakchini o'zi bilmaydi hali zakovat turniri bo'lishi. Biz mana bilyapmiz siz bilan gaplashib. Yetakchi men bilan gaplashmayapti degan gaplarni aytdi. Bu hamma yetakchiga yetib borishi signal bo'lishi shart. Endi bugun biz mana sizlar bilan hammamiz oliy ta'lim muassasalarida qanaqa tashkil qilamiz bu turnirni, nimaga e'tibor berishimiz kerak, qanaqa tashkil qilinadi, qachondan boshlanadi, nima tartib asosida bo'ladi, hammasini iyi kesim bilan suhbatlashib muloqot qilgan yig'ilyapmiz. Mana boshlaganimizga 5 daqiqa bo'ldi. Endi hozir oliy ta'lim vazirligidan, yoshlar ishlari agentligidan vakillar hammasini iyi kesim bilan tushuntirib berishni boshlaydi. Umidillar aka, marhamat, kim boshlab beradi, nima qiladi, mana 5 mingga chiqdik.
pedagogik institutu ham ulandi. Faqat kamerani o'chirib qo'yilib, Chirchiq davlat pedagogik instituti. Hamma yoshlar mana ulandi, birgalikda endi bir jamoa, bir komanda bo'lib, hammamiz mana shu muloqotni bugun yoshlar bilan, men yoshlarga aytmoqchiman, sizlarga ham so'z beriladi, sizlar ham savollarni yozinglar, izohlanglar. Bizani komandamizdagilar izohlarni o'qib, sizlarning savollaringizga javob berishga harakat qiladi. Lekin hazilakan biz sovrin qo'ymoqchimiz. Haqiqatan ham sizlarga ma'qul keladigan, rag'batlantiriladigan ilmni egasi munosib rag'batlantirib turadigan sovrinlarni o'ylayapmiz. Uni ham taklifini beringlar, marhamat. Sizlar bersanglar, biz qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Umidillar aka, marhamat. Rahmat Alisher Zafarovich. Assalomu alaykum hurmatli prorektorlar hamda yoshlar, talabalar. Mana hozir bu ovozli suhbatimizda barcha oliy ta'lim muassasalaridagi fakultetlar dekanining o'rinbosarlari, prorektorlarimiz hamda o'sha zakovat klubi oliy ta'lim muassasasidagi mavjud zakovat klubining a'zolari, shu bilan bir qatorda muxlislari va bizda o'sha agentligimizda hududiy boshqarmalarda, tumandagi bo'limlarda ishlaydigan ta'lim va volontyorlik bo'yicha mutaxassislarimiz ishtirok etmoqda. Bu zakovat masalasi bo'yicha men asosiy tartibga o'tishdan oldin bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Haqiqatan ham bu prezidentimiz tomonidan o'sha 2022-yil 20-yanvarda qabul qilingan qaror juda yoshlarimizga ko'p imkoniyatlar, imtiyozlar berdi. Buni nima dedi, qayta aytib o'tmaslikning iloji yo'q. Misol uchun o'sha aynan zakovat intellektual o'yini va uning ishtirokchilariga o'yin boshqa intellektual o'yinlar tizimlarini rivojlantirish bo'yicha yoshlar ishlar agentligi zimmasiga bir qator muhim vazifalar belgilab berildi. Bular aynan yoshlarning intellektual rivojlanishiga bo'lgan intilishlarini qo'llab-quvvatlash, bu sohadagi ishlarni muvofiqlashtirib borish agentlikning asosiy vazifalaridan biri etib belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari yoshlar o'rtasida intellektual o'yinlar, notiqlik musobaqalari, chet tillarda munozara uchrashuvlari o'tkazish, umuman o'sha yoshlar o'rtasida o'tkaziladigan o'yinlarni rivojlantirish, ommalashtirishga qaratilgan loyihalarga grantlar ajratish, shu bilan bir qatorda intellektual o'yinlar, ulardagi iqtidorli ishtirokchilar haqidagi ma'lumotlarning elektron platformaga kiritilishini ta'minlash hamda o'sha intellektual o'yinlar natijalarini ommaviy axborot vositalarida yoritib borish kabi vazifalar belgilab berildi. Biz mana shu vazifalardan kelib chiqib, hozir oldimizda mana hozir mana kuni kecha Alisher Zafarovich boshchiligida mahalla yetakchilari mana joriy etilgan har bir mahallada joriy etilgan mahalla yetakchilari ishtirokida zakovat intellektual o'yin o'tkazish bo'yicha masalalar bo'yicha kelishib oldik, ularga qanday tartibda o'tkazish bo'yicha tushunchalar berib o'tdik. Endi mana navbatdagi ovozli suhbatimiz hozir oliy ta'lim muassasalarida aynan zakovat intellektual o'yinni qanday tartibda tashkil etamiz, bu nimalarga e'tibor berishimiz kerak, qanday bosqichlarda o'tadi, shu haqda biz zakovat yoshlar ishlar agentligi zakovat nodavlat notijorat tashkiloti bilan hamkorlikda bu bosqich ustida ish olib boryapti. Sizlarga qisqacha tartiblari haqida aytib o'taman. Demak, zakovat intellektual o'yini respublika turniri sifatida tashkil etiladi. Bu turnirda albatta yoshlar ishlar agentligi, zakovat nodavlat notijorat tashkiloti hamda o'sha oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda tashkil etiladi. Shu bilan bir qatorda bu bosqich birinchi galda, birinchi bosqichi o'sha oliy ta'lim muassasasining bosqichi hisoblanadi. Oliy ta'lim muassasasi bosqichida o'sha fakultetlar o'rtasida jamoalar shakllantiriladi. Jamoalar shakllantirilgandan keyin har bir o'sha fakultet jamoalari o'rtasida bellashuv, biz buni aprel oyining 2-yarimida, ya'ni 15-30 aprel kunlari o'tkazishni rejalashtiryapmiz. O'sha fakultetlar jamoalari o'rtasida o'tkazilgan universitetda g'olib jamoa, birinchi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa albatta respublika bosqichida to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etish masalasini biz rejalashtirdik. Bu masala mana misol uchun oldinlari bilsanglar, Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan o'tkazilgan o'sha zakovat o'yinlari birinchi bosqichi bo'lardi, o'sha oliy ta'lim muassasasi bosqichi bo'lsa, keyin o'sha hududdagi oliy ta'lim muassasalari o'rtasida bellashuvlar bo'lardi. O'shanda hududdagi oliy ta'lim muassasalari o'rtasida o'tkazilgan bellashuvlarda g'olib bo'lgan mintaqaviy, misol uchun o'sha aytadigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston, Xorazm,
Navoiy, Buxoro viloyatini g'oliblari bir o'zaro bellashib, so'ng o'sha respublika bosqichiga o'sha ma'lum bir 10 ta, 12 ta, 13 ta jamoa ishtirok etardi. Biz o'sha oliy ta'lim muassasasini o'rtasida o'tkazilgan oliy ta'lim muassasasida g'olib bo'lgan jamoani to'g'ridan-to'g'ri, demak bizda hozirgi kunda 161 ta oliy ta'lim muassasasi bo'lsa, bular qatorida o'sha davlat oliy ta'lim muassasalari hamda xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalari bo'ladigan bo'lsa, barcha oliy ta'lim muassasalariga taalluqli ular o'rtasida o'tkazilgandan so'ng o'sha 161 ta jamoa to'g'ridan-to'g'ri respublika bosqichida ishtirok etadi. O'zini ta'lim muassasasi bosqichida g'olib bo'lgan jamoa. Xuddi shunday tartibda bu respublika bosqichini rejalashtirdik. Biz iyun oyining 2-chi yarmida, ya'ni 15-30 iyun kunlari arafasida shu kunlari davomida o'tkazib boriladi. Demak, bu oliy ta'lim muassasasi bosqichi barchaga tushunarli bo'ldi. G'olib bo'lgan jamoalar respublika bosqichida bir kunda bitta maydonda, juda katta maydonda bu masalani tashkiliy jihatdan hamkorlikda tashkil etamiz. Bir vaqtning o'zida o'sha 161 ta yoki 150 ta jamoa o'rtasida o'sha teng bir xil savollar va o'sha teng vaqt me'yorida barchaga tushunarli holatda o'yin bo'lib o'tadi. Va o'yinda albatta birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rinni kiritgan g'olib jamoalari, ya'ni respublika bosqichi g'olibi sifatida turnir va o'sha turnirda kuboklari, birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin uchun kuboklar hamda o'sha qimmatbaho sovg'alarni rejalashtirganmiz. Demak, turnirda o'z arizasi bilan o'sha jamoalar tashkil etadi, 6 nafardan jamoa ishtirok etadi. Bu haqda oliy ta'lim muassasalarida tashkil etiladigan zakovatli intellektual o'yinning musobaqalari, albatta agar yirik fakultetlar, katta-katta misol uchun 20 ta, 20 tadan ko'proq bo'lgan fakultetlar bor, ular oliy ta'lim muassasasining o'sha faollar zali yoki mana bu yog'iga bahor fasli kirib kelyapti, bahor fasli kun ochiq maydonda, katta kengroq maydonda, stadionlarda o'tkazish mumkin bo'ladi. Fakulteti kamroq bo'lgan oliy ta'lim muassasalari o'ziga ma'qulroq, qulayroq bo'lgan hududlarda o'tkazishi Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan buni masalani hal qilamiz. Ya'ni katta sig'imga ega bo'lgan obyektlarda o'tkazilish masalasi. Hozircha zakovatni bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Zakovat intellektual o'yinda oliy ta'lim muassasasi talabasi ishtirok etadi. Talaba bular bakalavr bosqichi talabalari hamda magistratura bosqichi talabalari o'rtasida ishtirok etishi mumkin. Biz hozir buni kunduzgi va kechki ta'lim shaklidagilarga tatbiq etishni rejalashtiryapmiz. Sirtqi ta'lim shakli bir yilda 2 marta kelishi, o'qishi, misol uchun o'sha 20 kun bir oy davomida o'qiydi. Hozir sirtqi ta'limdagilarni ham aksariyat oliy ta'lim muassasalarida onlayn, ya'ni masofaviy shaklda tashkil etilyapti. Ham sirtqi ta'lim shaklidagilarni aksariyati, o'qiydigan talabalarni aksariyati davlat sektorlarida, xususiy sektorlarda ish bilan bandligini hisobga olib turib, uni biz rejalashtirmadik, faqat bakalavr bosqichining kunduzgi kechki ta'lim shaklida, kechki ham har kun o'qiydi hamda magistratura bosqichi mutaxassisligida o'qiyotgan talabalar jamoa bo'lib ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Hozir o'sha mana shu bosqichda biz jamoalarga oliy ta'lim muassasasi bosqichida bu albatta o'sha 20 tadan savol, 10 tadan savol ikkita turda bo'lib o'tadi. Respublika bosqichida 4 ta tur bo'ladi, chunki bu juda ham bahsli, munozarali bo'ladi. 4 ta tur bo'ladi, 48 ta savol o'ynaladi. Savollar albatta o'zbek tilida mantiqiy mazmunga ega, nima qayerda qachon o'yinlarning xalqaro standartlarga javob beradigan ko'rinishda bo'ladi. Biz agar oliy ta'lim muassasasi bosqichidan g'olib bo'lgan jamoalarni yaxshi tayyorgarligini ko'rib, Umidilla aka, shu yerda ham o'qilaylik. Savollarga ham javob bo'lish uchun Hayratilla akadan ham so'raylik. Misol uchun zakovat intenti barbi asosiy savollarni berishi, bu yerda tizimli tashkil qilish bo'yicha masalalar bordi. Menga Xushnbek ham yozibdi to'garaklar haqida, to'garaklarni tashkil qilish bo'yicha. To'garaklar tashkil qilish bo'yicha ham zakovat NNTni prorektorlarimiz va zamdekanlar bilan masalasi bor. Hozir nizomga birdaniga o'tib ketmaylikda, qani shu tizimli tashkil qilish bo'yicha ham hayotlarning fikrlarini eshitaylik. Alisher Zafarovich, bitta narsani aytmoqchi edim. Oliy ta'lim muassasasi respublika bosqichini
Halkım televizyon formatta doğrudan doğru translasyon kılıp o'tkazishimiz o'tkazishni ham. Yo'q, gaplashaverasizlar. U masala, u gaplashaverasiz. Men aytmoqchi bo'lganim, hozir prorektorlar bilan ham maslahatlashib, qanaqa tizimli tashkil qilamiz. Hayotillarga ham so'z bersangiz-da, hayotillarga boshlab bersangiz, keyin yana savol javoblar qilib ketamiz. Hayotillarga marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. To'g'ri o'zingiz o'zingizni bir tanishtirsangiz yaxshi bo'lardi bir marta. Ha, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Chunki bugungi yangi auditoriya kechagi mahalla yetakchilari edi, endi bugun prorektorlar talabalar ham bor. Shunga ma'lumcha siz ham o'zingizni tanishtirsangiz va rejalarni ham biroz aytsangiz, zakovat endi haqida zo'r bo'lardi. Ha, xo'p bo'ladi, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mening ismim Hayotilla, familiyam Rahmonov. Zakovat NNT ijrochi direktoriman. Taklif qilganingiz uchun rahmat avvalambor. Aynan shu zakovat to'garaklari haqida gapni boshlasam, ya'ni katta turnir turibdi, hozir umidlarga ancha batafsil ma'lumot berib o'tdilar. Bundan tashqari rejamizda bor, xudo xolisa yaqin imkon bo'lsa keyingi haftadan balki boshlaymiz. Har bir oliy o'quv yurtida zakovat to'garaklarini tashkil qilish. Bugungi kunda ma'lumotlarimiz bor. Aksariyat oliy o'quv yurtlarida shundoq ham zakovat klubi, zakovat to'garaklari o'z faoliyatini davom ettirishmoqda. Ya'ni bu ayrim joylarda bir necha yillardan beri bor. Ayrim oliy o'quv yurtlarida mana yaqin-yaqindan tashkil etila boshladi. Aksariyat oliy o'quv yurtlarida to'garaklar bor. Bizning maqsadimiz har birida shunday to'garak tashkil qilish va kerak bo'lsa savollar bilan ham ta'minlab yordam berish. Ya'ni to'garaklar uchun biz umumiy yaqinda mana platforma ishga tushadi. Platforma ishga tushganda koordinatorlar bemalol olib savollarni olib o'tkazishligi mumkin bo'ladi. Ungacha platforma hozir ishlab chiqish jarayonida ungacha shu Telegram orqalimi yoki boshqa yo'llar orqali biz oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlik qilishga tayyormiz va har hafta o'tkaziladigan turnirlarga albatta yordam berishga tayyormiz. Bu birinchi masala, ya'ni to'garak masalasi. Bu to'garaklar orqali agar mana boshlaydigan bo'lsak, oliy o'quv yurti oliy o'quv yurtlari darajasidagi birinchi bosqich uchun jamoalar asta-sekin shakllanib boradi. Ya'ni shu birinchi bosqichda aprel oyida bo'lib o'tadigan bosqichda uje har bir oliy o'quv yurtida bir nechta bir-biri bilan bemalol bahslashib shu olimpiadadagi o'rin uchun kurashadigan jamoalar yetishib chiqishi albatta bu o'yinga qiziqishni yanada orttiradi. Ikkinchi masala aynan shu intellektual olimpiada masalasi. Bu bizani oldimizda turgan eng katta rejalarimizdan biri bu yil uchun. Chunki bu yerda aytaylik juda ham katta masshtabli bir proyekt bo'ldi. Aynan 150 ta 160 ta jamoa uchun bunaqa katta turnir tashkil etish buning ustiga g'olib jamoalar uchun aytaylik mukofot fondlari ham ancha katta. Nima desam ekan, xullas hammani xursand qiladigan darajada bir katta bayram darajasida bo'ladigan turnir bo'lishi kerak. Shuning uchun har bir oliy o'quv yurti uchun aynan shaffoflik bilan tashkil etilgan turnirda eng kuchli jamoa chiqqani shu oliy o'quv yurtining yuzi bo'ladi va shu oliy o'quv yurti uchun qanaqadir katta bir obro' obera oladigan darajada jamoa chiqishi kerak bo'ladi. Ya'ni shuning uchun oliy o'quv yurtlaridagi koordinatorlardan ham avvalambor eng kuchli jamoani chiqarishni, ya'ni halol yo'l bilan eng kuchli jamoa chiqarish bu shu oliy o'quv yurtining interesida deb etsa, menimcha to'g'ri bo'ladi. Uzr, ruscha so'zlarni ishlatyapman. Hozircha aytadigan gaplarim shu. Agarda savollar bo'lsa, savollarga javob berishga tayyormiz. Hayotingizga rahmat.
Gapirasizmi gap? Marhamat, marhamat davom ettiring. Yo, o'yinni tashkiliy masalalari bo'yicha umidlarga ancha batafsil ma'lumot berib o'tdilar. Shuning uchun takrorlashdan ma'no yo'q deb o'ylayapman, chunki ancha batafsil va chiroyli qilib tushuntirib o'tdilar. Rahmat. Rahmat Hayotulla aka. Xushinbek aka, Xushinbek aka salom yetkazib qo'yasiz. Bugun qatnasha olmayaptilar. Umraga ketishgan delegatsiya bilan. Hozir menga ham yozib turdi Telegramda, agar o'zlari bo'lganda so'z bermoqchi edim. Umuman olganda, bu ideya qanaqa bo'lgan? Mana Hayotulla aka to'xtalib o'tdilar. Birinchi o'rinda bilasizmi, o'sha zakovatni hamma qo'llab-quvvatlab, kitob o'qish, odamlar o'zini ustida izlanishi, intellektual o'yinlarga qiziqish ortishi uchun albatta oliy ta'lim muassasalarining rektorlarini o'zi ham qiziqishi juda katta bo'lishi kerak bunga. Shuning uchun biz o'yladikki, eng muhim bilasizlar, motiv, rag'bat bu o'sha rektorni, universitetni o'zini rag'batlantirish. Bu bo'yicha Xushinbek ham juda ko'p takliflar bergan. O'sha yerda shunaqa gap ketganki, biz shunaqangi sovg'a berishimiz kerakki, shu universitet tarixida bilasizlarmi, anu ko'p xorijiy kinolarni ko'rganda, Gollivud kinolarida o'sha universitet rivojiga hissa qo'shgan qaysidir avlod haqida juda ko'p eslab yurishadi. Biz shu Xushinbek aka bilan o'ylagan edikki, shunaqa turnir tashkil qilsak, kelasi yil mana shunaqa bir rag'batlantirish mexanizmini o'ylaymiz, xorijdagi shunaqa bir universitetlarning tajribasini olib degan edikki. Mana shuning uchun biz nimaga to'xtagan edik, shu oliy ta'lim muassasalarini rag'batlantirish bilan birgalikda uning uchun tizimli qo'llab-quvvatlash bo'lish kerak degan biz taklif bergan edik. Buni men o'ylayman, Xushinbek o'zlari qo'shilsalar aytadilar. Ya'ni nima degani tizimli qo'llab-quvvatlash? Bunaqa tizimli qo'llab-quvvatlash uchun rektorlarda doimiy motivatsiya bo'lish kerak. Oddiy misol ko'rsataman, mana olimpiadalarda bilasizlar, har 4 yil bo'lgandan keyin jamoalar keyingi 4 yillik rivojlanish uchun hamma imkoniyatlarini ishga solib, komanda, trenerlari, butun jamoa, kerak bo'lsa butun katta bir qanaqadir qatlam mana shu sportni rivojlantirish uchun harakat qiladi. Bu sportchilar qatlam bo'ladimi, siyosatchilarmi, tadbirkorlarmi va hokazo. Hammasi shu sohadan biz zo'r natija qilishimiz kerak. 4 yil tayyorgarlik ko'radi-da. Bizda ham sistema, tizim bo'lish kerak. Har yili mana shunaqa zakovat turnirida g'alaba qozonadigan odamni rag'batlantirish mexanizmi. Uning uchun to'garaklar tashkil qilish kerak. To'garak tizimli bo'lishi kerak. Uning xonasi, joyi, haftani qaysi kunda bo'lishi. Hozir biz o'ylayapmiz, haftani har juma kuni kechki paytga reja qilishni o'ylayapmiz. Endi bu ham hozir sizlarning takliflar rejalariga qarab bo'ladi, prorektorlarimizning taklif rejasiga qarab bo'ladi. Azmak iltimoslarni agar prorektorlarimizdan ham gapiradiganlar bo'lsa, ular bersak, ular ham fikrlarini aytsa yaxshi bo'lardi. Xushinbek aka qo'shildilarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Xushinbek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Ziyoratlar qabul bo'lsin, yaxshimisiz? Rahmat. Qo'shilganingizdan rostdan xursandman. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Bezovta qildik, lekin shunday bo'lsa ham qo'shilganingizga. Tadbirimiz bor edi, lekin muhim bo'lganligi uchun qisqagina gapiring Xushinbek, sizni sog'inib ketdik. Fikringizni ayting kechiring. Marhamat. O'zim sog'indim. Agar ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, qisqaroq gapirishga harakat qilaman. Hurmatli ustozlar, prorektorlar yoki universitet vakillari, bitta narsani yaxshilab hozir tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Yuqorida sal aralashib ketganga o'xshab qoldi. Qaranglar, bir martalik turnirimiz bu har yili biz intellektual olimpiada ko'rinishida o'tkazish reja qilganmiz. Bu bir martalik turnir, ya'ni yilda bir marta bo'ladi. Va katta turnir bo'ladi. Hamma universitetlar terma jamoalari prezident sovrini uchun kurashadi. Bu aytaylik bir hafta bo'ladi yoki 5 kun bo'ladi deylik. Bo'ldi, bu yilda bir marta 5 kunlik turnir haqida hozir biz ma'lumot beramiz. Xo'p, o'sha 5 kunlik turnirdan tashqari ikkinchi asosiy yo'nalishimiz bor va biz o'ylaymanki, bugun shu hafta ko'proq gapirishimiz kerak, chunki intellektual olimpiada haqida hali gaplashishga ulguramiz. Qoidalarini tushuntiramiz, qanaqa o'yinlarda o'tadi, qaysi universitet jamoasi chempion bo'ladi. U faqat bitta zakovatda bo'lmaydi, u 7 ta intellektual o'yinning o'rtasida bo'ladi va hamma jamoalar qutani medalni zachet, ya'ni medallar jamg'armasiga o'xshab, jamg'arib, keyin bitta g'olib aniqlanadi. U haqda hali gaplashishga ulguramiz. Kelinglar, agar ruxsat bersanglar, hozir biz faqat har hafta universitetlarda, institutlarda o'tadigan zakovat to'garagi haqida gaplashsak va shuni yo'lga qo'yib olsak yaxshi bo'lar edi.
Ya'ni biz xohlayapmizki, har hafta bir marta, agarda juda intizoyat, juda ham bir fidoiy, juda qiziquvchan universitetlar bo'lsa, xohlasa haftada 2 marta, xohlasa 3 marta, xohlasa har kuni, bular o'zining ixtiyoriga bog'liq. Lekin bizning eng minimal xohishimiz hech bo'lmasa haftada 1 marta universitetni o'sha talabalari o'rtasida universitetni ichki to'garak o'yinlarini o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Shunda sizlarning yordamingiz kerak. Mana nima uchun sizlarni yig'ganmiz? Gapni indal bo'lsa, shunda bizga iltimos yordam beringlar. Ya'ni masalan, Milliy universitet desak, har hafta, mayli kunini ham o'zingiz belgilaysiz, xohishingiz. Bitta kunni belgilab, talabalar o'rtasida e'lon qilasizlar, hurmatli talabalar, biz mana Milliy universitetni o'zining ichki chempionatini o'tkazamiz, ichki o'yinlari, to'garak o'yinlari. Bundan boshqa universitet jamoalari kelib qatnashmaydi, faqat Milliy universitet o'zi qatnashishi kerak. Va jamoalar xohlagancha, u aynan bitta guruhdan bo'lsin, bitta fakultetdan bo'lsin degan hali cheklov ham qo'yish shart emas. Xohlasa 6 kishi har xil fakultet, har xil yo'nalish, har xil kurs o'zaro birga birikib kelib jamoa bo'lib ro'yxat o'tib o'sha yerda o'ynash kerak. Endi buni kim tashkil qiladi? Birinchi savol. Kim tashkilotchi bo'lishi kerak? Birinchi o'rinda tashkilotchini o'sha rektor belgilab berishi kerak. Bu yoki prorektor bo'ladi. Agarda yo'q prorektorlarning ishi ko'p, bunaqa narsalarga ulgurilmaydi deyilsa, bu yoshlar yetakchilari o'rtasida kimdir bo'ladi yoki umuman boshqa bir inson shunchaki shu zakovatga qiziqqan, shu zakovatga mehri bo'lgan bitta bir faol aktivist bir talaba buni o'z zimmasiga olishi mumkin. Xushnibek aka, Xushnibek aka. Yaxshi, shu yerda ruxsat bersangiz, tasavvur qilaylik. Labbay. Prorektorlar deb gapiraveraymi? Chunki rasman qarorda ketganda bu. Bo'lib bo'lmasa prorektor juda yaxshi. Prorektorlar deylik, mana belgilandi. Xo'p, prorektorlarni endi qalayotganimiz ish ko'p. Har hafta zakovatni o'yinini o'tkazishga voy voy bosh og'riqku deyishingiz mumkin, lekin juda qo'rqinchli narsa emas. Nimaga qo'rqinchli narsa emas? Chunki zakovatdagi eng katta muammo bu savollarda. Hamma yoqda, maktabdami, mahalladami, universitetdami, tashkilotdami, eng katta muammo bu savol yo'q. Yaxshi savol yo'q. Ya'ni zakovatni talabga javob beriladigan savolni tuzish uchun ovozim uzilib qoldi. Da, ozgina uzilib qoldi. Savol yo'q deganingizdan keyin. Ovozim eshitilyapti endi. Endi eshitilyapti. Internet shunday ekan, uzilib qoldingiz. Yomonroq joyda edim. Eshitilyapti. Xo'p. Ovozim qaytdimi? Uzr so'rayman hammada. Eshitilyapti, Xushnudbek aka, gapiring. Xullas, mana savolda nima bor? Yana qanday qilsam internet uzib qoladi bizga. Assalomu alaykum, yana bir bor. Uzr. Eshitilyapti endi. Ha, endi eshitilyapti. O'yin o'qib qoldi internet. Uzr so'rayman. Ha, uzr so'rayman. Xullas, biz har hafta universitetlar uchun savol tayyorlab beramiz. Ya'ni savol haqida umuman boshingizni ham qotirmasangiz bo'ladi. Toshkentda biznikilar hamma xavfsizlik rioya qilgan holda o'tkazadigan to'garak rahbariga, o'sha prorektorlarga har hafta savollarni yetkazib berib turamiz. Ularning ishi tayyor savolni oladi, o'qiydi, o'yinni o'tkazadi, 1 soat, 1 yarim soat, 2 soat vaqtini ajratadi haftada 1 marta va natijalarini bizga yetkazadi. Bo'ldi. Boshqa qiyin yoki bir murakkab narsa yo'q bu yerda. Ya'ni yana aytaman, savol biz beramiz. Har hafta har xil savollar bo'ladi bu. Ya'ni bir xil o'sha hamma universitetga bir xil savol bo'lmaydi. Buni biz texnologiyasini ishlab chiqyapmiz hozir. Hammaga har xil savol qilib boradi. Va o'sha savol tayyor savolni o'zini shaxsiy kabinetiga kiradi, o'sha kuni savolini oladi, savolni o'qiydi. O'yinni o'tkazadi, o'yinni o'tkazish tartibini tushuntiramiz, unaqa qiyin emas. Aytaman, 1 yarim soat, 2 soatda bu o'yinni o'tkazib bo'ladi. Natijalar universitetni ichki reytingiga keyin ketaveradi yo'g'di. Hozircha biz toki elektron platformamizni ishga tushirib olganimizgacha
qo'l bola usulda qilib turamiz buni. Qo'l bola usulda, ya'ni Telegramdan savollarni tashlab berib turamiz. Mayli boshida bo'lishi mumkin, voy savollar tarqab ketdi-ku. Telegram xavfsiz-ku, unga uzatish mumkin, bunga uzatish mumkin degan bo'lishi mumkin. Endi hozir unaqa narsalarga e'tibor qaratsak, haligi umuman ishimiz oldinga yurmaydi. Bu yerda nima deydi, shahar qo'yayotganimiz yo'q. Bu universitetning ichki to'garagi hech narsani hal qilmaydi. Shuni yaxshi tushunib olinglar, iltimos. Ya'ni bir qanaqadir respublika bosqichiga o'tadi, g'olibi degan narsalar yo'q. Bu faqat o'sha universitetdagi talabalarni casting qilish, ularni zakovatda shu doimiy tajribasi oshirib borish uchun. Universitet rektorining o'zi agar xohlasa, ichki turniri uchun nimadir sovg'a yoki bir narsa qo'yishi mumkin, bu o'zingizning ixtiyoringizda. Lekin biz aytayotgan to'garak bu hech qanaqangi saralash bosqichi emas. To'garak g'olibi respublikaga chiqadi, to'garak g'olibi uni yutadi, buni yutadi degan gaplar ham yo'q. Nimaga yo'q? Chunki agar biz hozir shu narsani qilishni boshlasak, hamma yoqda ko'zbo'yamachilik boshlanadi. Savolni tanishiga berib qo'yish, o'qilish, buqilish va hokazo, talabalarning o'zi bir qanaqadir bir firgarlik bir narsalarni ishlatishni boshlaydi. Ayrimlari hamma emas. Shuning uchun biz aytayapmizki, yo'q, kelinglar. Rasmiy turnirlarimizni biz o'tkazamiz va o'sha sovrinli narsalarni biz o'tkazib beramiz. Odamlarni o'ziga qo'yib bermaymiz, 10 mingta odam o'ziga yoki 100 ta odam, 200 ta odam o'ziga biz o'tkazamiz, shunda ishonchli bo'ladi. Qolgan mana bu to'garaklar bu sizlarga mashg'ulot uchun kerak, juda ham kerak bu narsa. Sababi hali aytgani mana 5 kunlik turnirga kimni olib boramiz, kim o'ynaydi o'zi, talabalarda ko'nikma bormi, yo'qmi degan savollarga javob berish uchun bu juda ham kerak. Keyinchalik elektron platforma qilganimizdan keyin ana unda sekin bemalol sovrinli yoki boshqa narsani ham universitetlarni ichida o'tkaza olamiz, chunki elektron platforma ancha ishonchli, ancha xavfsiz tizim bo'ladi. Hozir Telegramdan tashlab berib turadigan savollarimizda shunchaki o'ynaylar, shunchaki to'garak sifatida, mashg'ulot sifatida o'ynashni yangi iltimos qilamiz. Agar hozir bunga biz bir qanaqadir status berib qo'ysak, unda voy bu vashi ko'zbo'yamachilik boshlanib ketishi mumkin. Shuni uchun o'zingizlar uchun biz shunaqangi bir sharoit yaratib bermoqchimiz. Qisqacha shu. Keyinchalik shu natijalarni kiritib olgandan keyin universitetning o'zining ichki reytingi ham platformada ko'rinadi. Har bir bilimdonni, ya'ni har bir shu klub a'zosini, talabani natijalari ko'rinishi boshlaydi u yerda. Nechta qancha turnirda qatnashdi, nechta savol topdi jamoasi bilan, reytingi qanaqa, butun respublika bo'ylab biz keyin reytingga tushib boshlaymiz. Hozircha to'garak haqidagi qisqacha ma'lumot shu. Savollar bo'lsa tayyorman. Rahmat Xumbek, juda yaxshi bo'ldi. To'garaklar haqida fikr bildirganingiz, men viloyat hududiy rahbarlariga aytmoqchiman. Mana Jamshidjon aka Choriyev ko'rib turibman, Surxondaryo. Surxondaryoda qanaq qilib tashkil qilasizlar? Qayerlarda nechta universitet bor? Siz bu narsani hozir prorektorlarimiz, dekanlarimiz, yoshlar eshitib turibdan Jamshid aka. Assalomu alaykum Jamshid Zafarovich. Assalomu alaykum, yaxshimisiz Jamshid aka? Rahmat. Hurmatli mana shu hozircha qatnashayotganlar haqiqatan ham Jamshid Zafarovich, hozir xushim degan ham hammasini eshitib o'tiribmiz. Biz mana shu mahallabay o'tkazish bo'yicha o'sha ishlarni boshlab yuborganmiz Jamshid Zafarovich. Bitta narsa bo'ladi, mana shu o'tkazayotgan holatda haqiqatdan ham boyagi zakovat klublarini xodimlari bizga haqiqatdan ham ko'makchi bo'lyapti. O'sha kuni Boysun tumanida ham hokim va yoshlar uchrashuvi o'tkazilganda bitta topshiriq bo'ldiki, viloyat hokimimiz bilan viloyat prokurorimizni mana shu zakovat intellektual o'yinini mahallabay bosqichini o'zimiz bir yo'nalishda o'tkazib sinab ko'raylik degan topshiriq bo'ldi. Mana shu o'tkazish davomida 721 ta mahallani ichida har bir tumandan eng saralab olingan 6 tadan mana shu yoshlarimiz saralab olgan Alshir Zafarovich, xudo xolisa mana shu Navro'z bayrami oldi, biz mana shu final bosqichini o'tkazmoqchimiz. Undan tashqari hozir mana shu o'tkazilayotgan boyagi yoshlar kunigacha bo'ladigan jarayonni xuddi hozir aytilayotgan tartibda o'tkazishni davom ettiramiz. Undan tashqari Zafarovich, mana shu intellektual o'yinlarni o'tkazish jarayonida undan tashqari bo'ladigan o'yinlar, misol uchun yosh kitobxon yoki undan tashqari o'tkaziladigan. Jamshid aka, qisqacha mana hozir sizlarda nechta oliy ta'lim muassasasi bor Surxondaryoda? 6 ta bor Alshir Zafarovich. 6 ta. Ularning hamma prorektorlari, zamdekanlari bizni eshityapti-ha?
İşte yaptılar şu sefer. Benim sorun. Sıla şimdi hazır şu masalladan kep çıkıp bize gibi bilgiler bir şeylik yeriydi. Kayarı da boladı Zakovat turnirde. Kaysa zalda boladı. Prorektörümüz bunu rektörüne geliş gereği olsa tasdıkla bir şey yeriydi. Masu joy. Yoşlaki açık. İrtege. Bolla zor keyfiyet bana. Mana şunu beken işte gelip. Mana zor buldu şimdi. O ne kadar oli ta'lim muassasasida zakovat o'tkazarkanmiz deb kelsa-da, lekin joy aniq bo'lmasa, vaqti aniq bo'lmasa, bitta vaqti belgilagandan keyin o'sha zal quloq bo'lsa, bolalarga javob berilmasa, bechoralarni ovora qilinsa, yana qayerlardir joy qidirib yursa, to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun sizlarning vazifangizlar yoshlarning yetakchisi, yoshlarning himoyachisi sifatida oldinda mana shu prorektorlarimiz, prorektorlar endi biz vakilimiz oliy ta'lim muassasalarida. Ularni topib, ular bilan gaplashib, o'sha yetakchilar bilan tashkil qilib, o'sha kelasi oliy ta'lim muassasasi joylashgan mahallaning yetakchisi oliy ta'lim muassasasini o'zida ham o'tkazsin. Chunki yetakchi baribir o'sha universitetdan mahallada joylashgan, to'g'rimi Jamshid aka? Xuddi shunday, xuddi shunday. Ana shunday kirib, kerak bo'lsa universitet bilan albatta bo'lmadi deydi, hamkorlikda shuni amalga oshirish kerak bo'ladi. Ana o'sha zafar chiqarmaslik kerak. Xo'p bo'ladi. Alsha zafar mana shu tajriba orttirish maqsadida mana bizning viloyatimizda Salohiddin degan zakovat klubi koordinatori bor. Mana shu hafta o'tkazdik, 52 ta komanda bo'ldi Alisher Zafarovich. Mana tibbiyot akademiyasida o'tkazdik. Mana bu hafta shanba kuniga xudo xolasa Jarg'on tumanida o'tkazyapmiz. 74 ta o'sha komanda ro'yxatdan o'tdi Alisher Zafarovich. Demak, kundan kunga ortayotganini ko'rib, o'sha tumanni yoshlar jamg'armasining hisobidan rag'batlantirib hududiy aylanib-aylanib o'tkazyapmiz da o'sha safar shanba kuniga mo'ljallab. Juda yaxshi. Ana endi buni namuna qilish kerak. Boya Xushnbek aytdilar, bir kunni belgilash kerak deb. O'zi konkretni bir kunni belgilashimiz kerak, 2 kun bo'lsa 2 kunni, chunki u yoshlar bir kun kelaman desa tadbir bo'ladi, bir kun kelsa konferensiya bo'ladi. Ovora qilmasligimiz kerak-da. Biz ham ana Toshkentda nima zakovatga alohida joy qilib, uni joyi bo'lsin, o'zi erkin o'tiradigan joy bo'lsin, markazi bo'lsin deganimiz va kerak bo'lsa yoshlar markazlaridan bitta markaz qilib berishimiz kerak. Har bitta mana shu viloyat rahbarlari shuni o'ziga bir anoqasi vazifa qilib qo'yasinki, o'zingizlarni shahardan joylashgan viloyatingizdan kerak bo'lsa markazdan bitta zakovat markazini ochishimiz kerak. Har bitta prezidentimiz qarori topshirib ketgan. Biz zakovatchilar uchun alohida joy qilib berishimiz kerak o'zimizdan markazlarimizdan. O'sha viloyatdagi obyektlarda. Men o'ylaymanki, Surxondaryo buni namuna qilib beradi. Rahmat sizga Jamshid aka. Qani Toshkent viloyati nima deydi, Miraz aka? Assalomu alaykum, Jamshid aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hurmatli yetakchilar va oliy ta'lim muassasasi talabalari, prorektorlari, avvalambor rahmat. Bu prezidentimiz alohida qaror qilib chiqarib berdilar bu mavzuni, zakovatni. Oliy ta'lim muassasasiga to'xtaladigan bo'lsak, Aziz Zafar, oliy ta'limda oddiy misol, bitta fakultetda kamida 50 tadan 60 tadan guruhlar ham bor. Bir guruhda 30 tadan talaba bo'lganiga ichida ham 6 tasi zakovat jamoasi shakllantirsa bo'ladi. Guruhlar kesimida o'tkazishni bo'yi to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Alohida yoshlar markazlari o'sha qarorni keltirib o'tirilgan xonalar ochish masalasini. Xonalarni biz tashkillashtiryapmiz. Hozir mana Toshkent viloyatida 42 mingta hozir kunda talabalarimiz bor. 8 ta oliy ta'lim bo'ldik. Biz ham mana Chirchiq pedagogistdan birga Bahodir aka bilan birga hozir proyektlarni ishlayapmiz. Agrar universiteti namuna tariqasida bitta tajribada Oybek mahallasi joylashgan agrar universitetda. O'sha Oybek mahallasi yoshlar yetakchisi bilan birgalikda mahalla bilan oliy ta'lim talabalarini qamlagan holda tajriba qilib ko'rdik. Juda ham qamrovli bo'ldi. Agar shunaqa topshiriq bo'ladi, sizlar Toshkent viloyatidan bitta katta markaz zakovat uchun tashkil qilishni o'ylaysizlar bir. Endi ikkinchisi bu oliy ta'lim muassasalarining o'zini talabalari uchun qilib berishlik kerak. Keyin maktabga ko'chamiz, keyin mahallaga. Hammasini mana shu narsani namuna qilib bering Toshkent viloyatida. Mana hozir bizni jamoamizdan markaziy apparatdan aloqaga chiqardi viloyatlarga. Joyi qayerda bo'ladi? Qanaqa qilib bezatasizlar? Qancha mablag'ingizlar bor? Sharoitingiz qanaqa? Hammasini yetkazasizlar, tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, savol qilamiz. Namuna qilib beramiz. Yoshlar eshitib turibdi, 6 ming yosh eshityapti. Toshkent viloyatini eshitdi mana. Surxondaryoni eshitdingmi? Namuna qilib berishlik kerak, sizlar eshitdi bular. Tushunarli. Xo'p bo'ladi, Alisher Zafar. Samarqand viloyat, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli Alisher Zafar, hurmatli prorektorlar, hurmatli yoshlar. Alisher Zafar, mana boshdan qatnashyapman. Samarqand viloyatida ham siz aytganda yoshlar markazidan alohida zakovat uchun alohida xona ajratdik. Bir, Samarqand davlat chet tillar institutidan xona ajratdik. Ikki, Samarqand davlat universitetidan turizm
İpek Yolu Turizm Xalqaro Universitetlerinden xonalarni ajratdik zakovatchilar uchun. Aziz Zafarovich, bizda birinchi bosqichni boshlab yubordik. Mana mahallada o'tyapti. Siz kecha ham o'zingiz chatda qatnashdik. Mahallalarda ko'chalar, ko'chabay mahallalarda o'tyapti. Hisob-kitob qilib chiqdik Aziz Zafarovich. Mana shu zakovat turnirida Samarqand viloyatida 1150 ta jamoa qatnashadi. Aziz Zafarovich, u 1150 ta jamoada 8 kishidan qatnashsa 10 mingdan ortiq zakovatchi iqtidorli yoshlarni tanlab olib kasb qilamiz. Prezidentimizning alohida qarorlari bor. U qarorga binoan zakovat g'olibiga alohida stipendiya joriy etilishi belgilangan. Aziz Zafarovich, xuddi siz aytgandek Samarqandni namuna qilamiz, sababi Samarqand ilm jihatdan boshqa jihatdan namunali viloyat hisoblanadi. 13 ta oliy ta'lim muassasasi bor. 13 ta oliy ta'lim muassasasi bilan bundan tashqari 1250 ta maktab bor. 40 dan ortiq kasb hunar kollejlari bilan birgalikda mahalladagi yoshlar bilan birgalikda namunani qilamiz. Yaxshi, rahmat Husan Mirzaich. Men o'ylayman, Samarqandda bu narsani tashkil qilishga salohiyat bor. Oliy ta'lim muassasalarida ham, maktablarda ham, kasb hunar kollejlar, litseylarda, zavod fabrikalarida hali zavodlar bilan fabrikalar bilan alohida uchrashuv qilamiz. Ularga ham tayyorgarlik ko'rsa, sizlar demak oliy ta'lim muassasalari namuna qilib berasiz. Samarqandda mana yangi komplekslar qurilyapti. Ularni ham inobatga olib, bir chiroyli qilib tashkil qilib berishlik kerak. Xo'p bo'ladi Alisher Zafarov. Rahmat sizga. Men Toshkent shahrini ko'ryapman. Abdulaziz aka Nazirov. Marhamat Abdulaziz. Assalomu alaykum Alisher Zafarovich. Assalomu alaykum. Alisher Zafarovich, biz endi ochiq gap Toshkent shahar boshqa viloyatlar ham yaxshi-yu, lekin eng namunaligi Toshkent shahrida bo'lish kerak deb o'zim o'ylayman. Sababi o'zi bizada o'zingiz mana boshchiligingizda mana talabalar shaharchasida ham hurmatli prezidentimiz tomonidan alohida zakovatga bir katta bir muhtasham bir joy qilinyapti o'zingiz boshchiligingizda. Undan tashqari 55 ga yaqin universitet bor-da sizlar xorijiylar bilan. Eng ko'p universitet Toshkent shahrida. Bu birinchi masala, ta'lim muassasalariga eng katta e'tiborni qaratamiz. Ikkinchi masala sizlar o'zingiz bo'lib bergansiz. Birinchi mahallada boshlaysan ko'chalar o'rtasida. U keyingi etapi sektorlar kesimidan ajralish. Sektor kesim bo'lgandan keyin tuman bay bo'ladi, undan keyin shaharni hududiy qilib o'tkazamiz ajralish. Biz eng katta birinchisi shu mahalladan boshlab o'tkazamiz. Ikkinchisi oliy ta'lim muassasalari bilan o'tkazamiz ajralish. Men sizga va'da beraman, va'dam ustidan chiqqanman. Eng namunali Toshkent shahrida bo'ladi. Toshkent shahrida bilimga bilib yashaymiz. Namunaviy qilib bering, rahmat sizga. Endi men aytmoqchi bo'lganim, mana Umidulla aka, Azim aka, Hayotulla aka yoshligi ham so'z bersak, mana o'sha to'rtta viloyatimiz gapirdi. Endi qani yoshlardan ham so'z bersak, savollarga javob bersak yaxshi bo'lardi. Umidulla aka, marhamat, endi moderator bo'lsangiz. Rahmat Alisher Zafarovich. Marhamat. Kimda qanday savollar bo'lsa, berib borish mumkin yoki yozma murojaat ham yuborish mumkin Telegram orqali. Umidulla aka, izohlarni mening kanalimdagi izohlarni o'qing, shu oxirgi postimizda 189 ta kommentariy qolibdi, shundan olib javob bersang yaxshi bo'lardi. Xo'p, bo'ladi. Demak, atchet topshirish bular. Yo, Zakova Termiz muhandislik texnologiyalar markazi yozyapti, menimcha institut. Marhamat, gapirishingiz mumkin Termiz muhandislik texnologiyalar instituti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, marhamat. Men Termiz muhandislik texnologiyalari instituti zakovat klubi koordinatori etib tayinlanganman. O'sha bizada zakovat klubi o'z faoliyatini anchadan beri davom ettiryapti. Institutimiz yaqinda tashkil etilganiga qaramay, ancha yutuqlarga erishdik. Meni taklifim bor edi, agar taklif qabul qilinsa o'sha. Marhamat, labbay. Ruxsat bersangiz Chirchiq davlat pedagogika universitetiga ham bitta so'z bersak. Keyinroq, hozir mana shu yoshlarimiz gapirib olsin, keyin beramiz bundan keyin. Xo'p, bo'ladi shunday. Meni taklifim shunday iboratki, o'sha har bir viloyatimizda o'zimizda telekanallarimiz bor. Masalan, bizani viloyatimizda Surxondaryo televideniyasi bor. O'sha televideniyada o'sha bizani viloyatimizda 6 ta institut bor. Universitet institutlari bor. O'sha universitetlar o'rtasida liga o'yinlarini tashkil etsak-da, o'sha o'zimiz viloyatimizda telekanallarda tomosha qilsak, o'sha o'yinlarni o'tkazsak degan murojaat qilmoqchi edim-da. Rahmat, mana shunday iborat edi-da mana murojaat.
Yana bir marta qaytaraman, uzr qoldi o'shingiz. Nima taklif berdingiz? Barcha viloyatlarda o'zini telekanallari bor. Misol uchun bizani Surxondaryo viloyatimizda Surxondaryo televideniyasi bor, telekanali bor. O'sha bizani viloyatimizda 6 ta oliy ta'lim muassasasi bor. O'sha oliy ta'lim muassasalari o'rtasida o'sha televideniyada tur o'yinlari o'sha kutatayotganimizdek o'sha milliy telekanaldagi o'yindek shunaqangi bir o'yinlarni tashkil etsak viloyat koordinatorlari bilan hamkorlikda o'sha juda yaxshi taklif. Biz olamizda qani televideniyalar bilan gaplashib ko'ramiz. Juda yaxshi taklif. Yo'q, men o'ylab sizga keyin buning javobini aytaman. Rahmat taklif uchun. Hozir yozib olamiz o'zimizga. Rahmat. Alisher Safarovich. Labbay. Uzr so'rayman. Biz mana shu shanba kuniga o'tkaziladigan Zakovat intellektual o'yinimizni Jaqo'rg'on tumanida belgilaganmiz. Televideniya bilan hamkorlikda onlayn tartibda mana shu o'tkazishni rejalashtirganmiz. Bu narsani tashkillashtirganmiz, Alisher Safarovich. Endi studiya qilib deyapti bular. Studiyaga olib, studiyaga yozib olib. Xuddi shunday bo'ladi har safar. Toshkentdagi zakovatga o'xshagan variantini o'ylab maslahatlashib aytasizlar. Rahmat. Hozir javob berish shart emas, buni gaplashib aloqaga chiqqan hamkasbimizga xo'p bo'ladi, uzr. Yana Termiz davlat universiteti yana faollik qilyapti. Qani Termiz davlat universiteti zakovat. Assalomu alaykum. Alisher Safarovich. Assalomu alaykum, yaxshi. Eshitilyaptimi Alisher aka? Assalomu alaykum. Eshitilyapti, rahmat. Gapiring. Alisher aka. Assalomu alaykum. Men Termiz davlat universiteti zakovat koordinatori Dilshod Ishmoyevman. Yaqinda saylandim. O'sha boya Surxondaryoga juda ham ko'p bugun e'tibor bo'lyapti, ko'ryapmiz, juda ham xursandmiz. Mana hozir aytib o'tdi, shanba kuni Jarqo'rg'on tumanidan o'yin bo'ladi deb. Bevosita biz ham yordam beramiz qo'limizdan kelgancha. Alisher aka, bir taklif bor edi. Mana shu oliygohlardagi koordinatorlarga ham ma'lum miqdorda bir pul mablag'i ajratilish, ya'ni shtat ajratilib, oliy ta'lim muassasasi qoshida bularga qanaqadir rag'bat bo'lsa, menimcha ishimizda ham boshqada ham qo'shimcha unum bo'lardi demoqchimanda. Anchadan beri ishlab yuribmiz, qo'ldan kelgancha o'yinlar o'tkazib yuribmiz, lekin rag'bat kamroq bo'ladi bizga. Shu masalada o'zingiz bir amaliy yordam bersangiz, taklifim shu edi. Ya'ni keyin yanada yaxshiroq ishlashga bizda ham motivatsiya bo'lardi menimcha. Yaxshi bo'lardi, siz nima rag'bat? Xo'p, mayli bizga hech bo'lmasa bazaviy stipendiyani eng kam miqdorda hafta to'lab bersa. Biz shunga monat har hafta to'garaklar o'tkazamiz. Koordinatorlarga. Ha, o'sha oliy ta'lim muassasasi qosh tashkil etgan koordinatorlarga. Juda yaxshi. Men bu taklifni ham o'zimga yozib oldim. Albatta, men sizga yordam berishga harakat qilaman. Buni qo'llab-quvvatlash uchun bir tizimni ham o'ylaymiz. Hozir Zakovat nodavlat ta'lim tashkilotiga 50 milliard pul davlatimiz rahbari ajratamiz topshiriq berganlar. Hozir mana sekin-sekin moliyalashtiryapmiz. Ular ham hududiy koordinatorlar oladi yaqinda. Mana shu NNTga olganimizda hayotdagi o'zlari berdilar, ijrochi. Eng asosiy katta rahbarimiz shu yerda. Ularga ham aytamiz, mana o'zlari eshitib turibdilar. Balkim sizlarni chelardan ham chiqib qolishi misol uchun hech gap emas. Agar haqiqatdan ham yaxshi, salohiyatli bo'lmoq bo'lsangiz. To'g'rimi hayotlarga? Xuddi shunday, hozirchalik bitta-bittadan shtatga oldik, rejada yana shu shtatni kengaytirish hozir bunisida ishlar olib borilmoqda. Lekin oldindan aytib qo'yishim mumkin, har bitta institutdan shtat ola olmaymiz, bunaqa shtat olishga shtat anaqamizga sig'maydi. Lekin shu har bitta viloyatda yana qo'shimcha kadrlarni ishga olamiz. Albatta, eng munosiblarini olamiz, hammada imkoniyat bo'ladi bunga. Rahmat Alisher aka. Alisher Zafarovich, men bu muhokama guruhida savollar bo'lyapti. Shularga ketma-ket javob berib ketursak bo'ladimi? Marhamat, javob berishingiz mumkin. Keyin men faqat gapirishsin, qanli APJ'dan chiqyapti. Marhamat. Kostuman ekan bu. Marhamat. Assalomu alaykum, Alisher Zafarovich. Va alaykum assalom. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'ot tumani Yoshlar ishlari agentligining yoshlar yetakchisi Hasanov Alisher bo'laman. Meni sizga taklifim bor edi. Marhamat. Masalan, biz sport musobaqalarida bilamiz, o'qish oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirish uchun imtiyozli musobaqalar bo'ladi. Fan olimpiadalarida ham o'qishga kirish uchun imkoniyatlar bo'ladi. O'zbekiston darajasida yutuqlarga erishgan
o'quvchilarga nisbatan. Endi Zakovatda ham shu narsani yo'lga qo'ysa, butun bir O'zbekistonda, O'zbekistonning maktab o'quvchilarida bir o'zgacha bir bu prezidentimizning qarorlarini o'qisangiz, zakovat bo'yicha Azim aka katta qilib yozib qo'yganmi, zakovat intellektual o'yinlari g'oliblariga oliy ta'lim muassasalari kirishga imtiyoz beriladi yozilgan o'mil aka. Xuddi shunday. Alisher Zafarovich u nafaqat anaqada maktablarda o'qigan, balki umuman o'sha aytaylik umumta'lim maktablarida o'qiganlarni oliy ta'lim muassasalariga yoki professional ta'lim muassasalariga, professional ta'lim, prezident ta'lim muassasalarida o'qigan o'quvchilarni oliy ta'lim muassasalariga, oliy ta'limdagi o'quvchilar, talabalarni oliy ta'limdan keyingi ta'lim, magistratura bosqichiga xuddi shu narsa g'oliblar uchun nazarda tutilgan. Bu tashkiliy qo'mitaning tavsiyasiga ko'ra to'g'ridan-to'g'ri o'sha bazaviy to'lov kontrakt asosida imtihon sinovlarisiz qabul qilinadi. Alisher Zafarovich, bu bor, bu tartib ishlab chiqilyapti. Bu albatta joriy etiladi. Alisher Zafarovich, hammasi uchun rahmat, tushunarli. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Endi mana keyin pedagogik, Chirchiq pedagogik universitetiga so'z bermoqchi edinglar. Marhamat, keyin savollarga javob bersak bo'ladi. Marhamat, Bahodir aka. Oliy ta'lim muassasasida aynan o'sha zakovat bo'yicha qilinayotgan ishlar, tajribalaringizni qisqacha qilib gapirib bersangiz. Endi tajribani qisqaroq qilsangiz iltimos. Hozir mana shu qanday to'garang tizimni tashkil qilasiz? Boshqa universitetlar ham, talabalar ham bizni eshitib turibdi. Sizlarni namunalarda qanaq qilib o'tkazsak bo'ladi? Har boyatganimizdek, har jumaga kechikib aytgan yoki har payshanbaga ham reja qilamiz, buni sizlarga tushiramiz hali. Tizim qilib o'ylashimiz kerak mana shu narsani. Keyin men bir taklif ko'rdim. Hozir izohlarda men qisqacha javob berib ketsam, bu prorektorimiz gaplarini boshlaguncha bir qizimiz to'g'risi men hozir yo'qotib qo'ydim, lekin taklif beribdilar, zakovatni alohida qizlar o'rtasida o'tkazsak. Butun O'zbekistondan qizlar birlashardi, qizlarning o'rtasida alohida degan ekanlar. Buni ham o'ylab ko'ramiz. Yaxshi taklif. Men taklifingizni ko'rdim. Boshqa izohlardagi takliflarni ham o'qib chiqyapmiz. Rahmat sizga taklif uchun. Alisher Zafarovich, aynan shu masala bo'yicha hozir Bahodir akadan tajriba bor xotin-qizlar bo'yicha. Bahodir aka, marhamat. Mikrofoningizni yoqib oling, Bahodir aka. Alisher Zafarovich, ular qanaqadir texnik tomondan bosilishi gaplaringiz eshitilyapti, lekin men aloqaga chiqa olmayapman. Hozir to'g'rilab yana aloqaga chiqaman dedilar. Umidlar aka, savollarga javob beraveraman bo'lmasam. Mana shunaqa masala ketyaptiki, Arslanbek Kuralbayev tomonidan shunaqa savol bo'libdi. Uyushmagan yoshlar orasida ham zakovat turnirlariga start berish kerak. Albatta, mana kechagi ovozli suhbatimizda aynan shu masala bo'yicha mahallalarda zakovat o'yinlarini, turnirlarini tashkil etish masalasi bo'yicha kecha topshiriq bo'lgan. Albatta, siz o'zingizni yashayotgan mahallangiz bo'yicha mahalladagi yoshlar yetakchisiga murojaat qilishingiz mumkin va jamoaviy xohlasangiz, yakka tarzda xohlasangiz, jamoa bilan birgalikda borib ariza topshirib, bu bo'yicha hozir Telegram bot yaratilyapti. Yaqin kunlarda sizlarga e'lon beriladi. Har bir o'sha Telegram bot orqali ixtiyoriy ravishda o'zingiz a'zo bo'lib o'sha turnirlarda ishtirok etishni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Keyingi misol uchun oliy ta'limdagi bakalavr, loki oliy ta'limdagi bakalavr va magistratura talabalari qatnashishi mumkin bildik. O'yinlarda yosh reglamentlari chegara bo'ladimi yoki yo'qmi? Qarni talabasiman debdi. Yosh agar oliy ta'lim muassasasi talabalar o'rtasida bo'ladigan bo'lsa, yosh chegarasi bo'lmaydi. Chunki u talabami, yoshi misol uchun katta bo'lishi mumkin yoki kichkina bo'lishi mumkin, faqat talabalar o'rtasida, bakalavr magistraturada o'qiyotgan talabalar o'rtasida bo'ladi. Yosh chegarasi belgilanmagan. Faqat oliy va o'quv yurtlarida emas, maktablarda ham zakovat klublarini tizimli olib borishni yo'lga qo'yish kerak deb Keshinjayev taklif bildiribdilar. Bu masalaga ham keyingi ovozli suhbatlarimizda
albatta gapirib o'tamiz, qanday tashkil etish masalasi bo'yicha. Bu ham bizni o'sha rejamizda, kun tartibimizda turibdi masala. Hozir umidlarki mana shu momentda aytib o'tsam bo'ladimi, aynan maktablar haqida. Maktablar xudo xolasa maktablarda keyingi haftadan to'garaklar ishga tushishi kerak. Biz buni ustida faol ishlarni olib bormoqdamiz. Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda. Bo'ldi, rahmat. Bahodir aka, mana Chirchiq davlat pedagogika instituti o'zlari qisqacha tajribalarini qaytib turib, ta'lim, oliy ta'limda shu narsani tashkil etish mumkin bo'lsa, marhamat Bahodir aka, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. 3 tezis aytmoqchiman bu bo'yicha. Birinchi tez shundan iboratki, mana hozir muloqotda eshitib turib, umuman zakovatni umum ma'rifat harakatiga aylantirish mavridi keldi. Yoshlar mahallada, umumta'lim maktablarida, mana hozir butun respublikadagi hamkasblarni eshitib turibmiz. Umum ma'rifat harakatiga aylanishi kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Oliy ta'lim muassasalarining prorektorlari Farg'ona davlat universitetida o'tgan haftada bo'lgan o'quv seminarda ko'rdiki, barcha oliy ta'lim muassasalarining prorektorlari zakovat o'tkazishga ham iqtidori, ham salohiyati mavjud. İkinci tezisim. Biz 28 fevraldan institutta zakovat dekadasını başlagamız. Yani 10 kunligini başladık. Birinci bosqichda talabalar turar joydagi o'g'il bolalar o'rtasida boshlandi. Birinci va ikkinchi talabalar turar joy bo'yicha. Talabalar turar joydagi o'g'il bolalar o'rtasida zakovat kecha o'z yakuniga yetdi. Endi talabalar turar joyidagi talaba qizlar o'rtasidagi zakovat boshlanadi ertadan. Va keyingi haftadan 7-chi chislodan boshlab ijarada yashaydiganlar o'rtasida, ular ham o'g'il bolalar o'rtasida alohida va qiz bolalar o'rtasida. Endi bizda mana shu oliy ta'lim muassasamizda Chirchiq davlat pedagogika institutida 2 jamoaniki shakllanib boryapti. Mana men bitta misolni aytay bugun. Xalqaro xotin-qizlar kuni munosib bayram munosabati bilan bugun ayol o'qituvchilar o'rtasida ham men nima uchun umum ma'rifiy harakat deyapman? Ayol o'qituvchilar o'rtasida ham zakovat boshlandi. Bu sekin-sekin erkak o'qituvchilarga, magistrlarga men aytmoqchi bo'lganim, buni boshqa yuqoridan boshqarish ham shart bo'lmay qoldi. Bu harakat endi ommalashib boryapti. Men minnatdorchilik bildiraman Yoshlar agentligi va Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligiga mana shu hamkorlikka bitta jiplashtirib masalani qo'yganiga va bugun kun tartibida faqat zakovat masalasi ekanligi bu ko'pchilikni quvontiradigan holat. 2 holatda ko'rdim. Biz to'g'ri zakovatni o'tkazardik bilib yoki bilmay yoki faqat galochka uchun o'tkazish uchun, lekin eng muhimi bolalarni, talabalarni o'zi xohlayapti. Ularni hech nima qiziqtirayotgani yo'q, menga bir narsa ber yoki menga moddiy mablag' ajrat, unaqa gap yo'q. Men ishtirok etsam bo'ladimi degan tashabbus bor. Men 3-chi tezisimda aytmoqchimanki, bu qilinayotgan ishlarni ommalashtirish haqiqatda ham xayrli. Bitta masala, faqat talabani eshitish kerak. Talabani qo'llab-quvvatlash kerak, vassalom. Bu tizim, bu harakat chinakam ma'rifiy harakatga aylanadi va bunga ishonchim ham komil. Shuning uchun men vaqt nuqtai nazaridan aytmoqchimanki, Chirchiq davlat pedagogika institutida tizim bor. Mayli ozgina ishlanish kerak, ozgina tartibga solinish kerak. Lekin mana shu dekadani bugun 8-kuni, 8-kunni o'zida 720 talaba murojaat qilgan va shundan 535-tasini shu sinovdan o'tkizdik. Agar ki biz yoshlar kunigacha amalga oshiradigan bo'lsak, 18,5 ming talabamiz bor bizda. Sirtqi, kechki va kunduzgi ta'lim shakli. Kunduzgi ta'lim shaklini o'zida 7,000 dan oshiq. Biz buni oxir-oqibat qilish uchun tizimimiz bor. Mana shu tizimni agar joriy eta olsak, biz yetishga umidim katta va boshqa prorektorlar ham xuddi shunday tartibda ishlaydi, men bunga aminman. O'ylayman, zakovat haqiqatda ham umum ma'rifat harakati chinakamiga aylanadi. Aytmoqchi bo'lgan fikrlar mana shundan iborat edi. Katta rahmat.
Rahmat Bahodir aka. Juda o'zingiz tajribangiz qisqa qilib tushuntirib berdingiz. Hurmatli tinglovchilar, mana bu yerda bir Komiljon Suyarovdan qiziq savol bo'pti. Haqiqatdan ham yutgan jamoa a'zolarini o'zlarining ta'lim yo'nalishlari bo'yicha chet elga o'qishga jo'natish kerak. Bu o'sha prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorda aniq qilib belgilab qo'yilgan. Ya'ni Zakovat intellektual o'yini va boshqa intellektual o'yinlarning respublika bosqichida g'olib bo'lgan talabalar o'qituvchilarni har yili chet elda malaka oshirish, stajirovka o'tashi hamda magistratura kerak bo'lsa PhD dasturlari bo'yicha ta'lim olishga yuboriladi. Bu bo'yicha Argos, Elyurt Umidi jamg'armalari hamda Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda dastur ishlab chiqilyapti. Bu rejalashtirilgan, nazarda tutilgan. Albatta bo'ladi. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, keyingi savolda turnirning viloyat yoki o'sha respublika bosqichlarida ilmiy ommabop kitoblardan ham savollar beriladimi? Marhamat, Hayatulla aka, shu yerda ishtirok etyapsiz, bizda aynan zakovat savollari bo'yicha ushbu savolga javob berib yuborsangiz. Rahmat. Savol uchun rahmat, juda ham qiziq savol. Nima deyish mumkin? Zakovat o'yinida savollar mavzusi chegaralanmagan. Ya'ni agarda qiziq ma'lumot bo'lsa, albatta ulardan ham berilishi mumkin, lekin aynan shundan beriladi yoki boshqatdan beriladi deb ayta olmayman. Umuman bu o'yinda savolning eng asosiy qadri uni qiziqligida. Eshitgandan keyin voy deb maza qiladigan savol bo'lsa, albatta o'ynaladi va bu o'yinda savol mavzulari oldindan aytilmaydi, bo'lmasam qiziq bo'lmaydi. Aynan kutilmagan qiziq savollar bo'ladi va u chegaralanmagan ilmiy ommabop kitoblardan ham bo'lishi mumkin, ilmiy ommabop filmlardan bo'lishi mumkin. Ixtiyoriy mavzuda qiziq fakt bo'lsa, biz uni savol qilib bemalol berishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Hurmatli yoshlar, yana bitta savol. Aynan Hayotulla sizga tegishli joy bor ekan. Aynan oliy ta'lim muassasalari o'rtasida o'tkazilgan turnir, respublika turnirida beriladigan zakovat savollari yo'nalishlari qanday bo'ladi debdi. Demak, yuqorida bu haqda to'xtalib o'tdilar. Keyingi savol yana o'sha oliy ta'lim muassasalarida zakovat turnirlari o'tkazish uchun alohida joylar yaratib beriladimi? Hurmatli yoshlar, qadrli aziz talabalar, albatta barcha oliy ta'lim muassasalarida zakovat turnirlarini o'tkazish uchun aynan alohida zakovat uchun joylar ajratiladi. U zakovatda ishtirok etadigan jamoalar soniga qarab o'shanga mosroq maydon yoki o'sha zaldan foydalangan holda, jihozlangan holda tashkil etib boriladi. Savol agar javob tushunarli bo'lsa, xursandman. Keyin turnirning respublika bosqichida g'olib bo'lgan jamoaning har bir a'zosiga zakovat stipendiyasi beriladimi degan savol bo'pti. Albatta, bu narsa nazarda tutilgan. Bu bo'yicha hozir kunda normativ hujjat ishlab chiqilibdi. Vazirlar mahkamasining qarori qabul qilinadi va o'sha platforma ishga tushgandan keyin turnirlar o'tkazilgan musobaqalar bo'yicha o'sha zakovat stipendiyasi joriy etilyapti. Joriy etilgandan so'ng albatta g'oliblarga, faqat g'oliblarga, birinchi o'rinda olgan g'olib jamoa a'zolariga zakovat stipendiyasi beriladi. Keyingi masala, hurmatli Umidilla aka, endi menimcha bir soatdan oshdi. Men hozir Bo'stonliq tumanidan Jasurbek tajribasini o'qidim. Jasurbek, sizga speaker link jo'natdim. Marhamat, o'zingiz tajribangizni aytib bersangiz, ko'pchilik eshitsa menimcha bir namuna bo'lardi. Marhamat, sizga speaker link berganman. Bemalol speaker link orqali kirib gapirsiz bo'ladi. Jasurbek ulanguncha Xiva shahar zakovatdan mikrofon so'rab turgan, Xiva shahariga berilikchi qanaqa takliflar bor ekan, fikrlar bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eshitilyaptimi? Va alaykum assalom. Men savollarim bir nechta, shularni qisqaroq qilib bajarib ketaman. Demak, menimcha bu
Ali ta'lim masasında o'zi yetarlicha bazalar bo'lgan, o'zi ali ta'lim bazasi zakovatning asosiy bazasi hisoblanadi, menimcha. Demak, birinchi savolim mahallaga taalluqli bo'lar, lekin chatni boshimda eshitmadim, kecha muncha eshitolmay qoldim, lekin balki bilgan bo'lsa uzr, lekin qaytadan belgilatgan bo'lsa. Yoshga cheklov bormi va bo'lsa uni oltinchi iloji bormi? Mahallalar kesimida o'tiladi u. Birinchi savolim shu, keyin ikkinchi savol tuman va shahar mukassimda o'tkaziladigan zakovat koordinatorlari, zakovat o'rnini o'tiradigan zakovat koordinatorlarini xalq to'lanadigan va kerakli jihozlar bilan ta'minlanadimi kelajakda? Hadab. Uchinchi savolim, bir jamoada ikkitadan ko'p nima bo'lmasin deyiladi, professionalda nima ko'pdan beri shu zakovatda qatnashib turganlar qatnashmasin deyiladi. Sularni menimcha bu cheklovni olib tashlagan ma'qulroq emasmi? Sababi ular zakovatda ko'pdan qatnashib turganlarimiz xabaringiz bor. Ular shug'ullanib turibdi, lekin hech nima bo'lmasadi ular, hech moddiy manfaat yo'q edi. Endi hozirgi kunda moddiy manfaat paydo bo'lgandan keyin ularga buni cheklov qo'ysak to'g'ri bo'ladimi sizningcha? Uchinchi savolim shu. Xo'p, birinchi savolingiz bo'yicha men aytmoqchimanki, zakovatni yosh chegarasi bo'ladi mahallada o'tkazganingiz deganingizga. Bizda ham xuddi mana futbolga o'xshagan o'sha veteranlardan, balkim yosh kattalardan bitta-ikkitaga ruxsat berishimiz mumkin. Mahallada bo'ladigan bo'lsa, buni ham hali ko'pchilik taklif qilyapti. Taklif hali oxirigacha pishgani yo'q. Biz albatta tanlovni nizomini e'lon qilganmizda, buni alohida e'lon qilib bildirib ketamiz. Shuning uchun bu narsani menimcha e'lon qilish kerak emas. Hozir xavotirlanib o'ylash menimcha unchalik ham emas, muhim emas, lekin takliflarni beraveringlar, chunki sizga o'xshagan boshqalar ham taklif beryapti. Qanaqa qilgan yaxshi, yosh kategoriyasi bo'yichami, ko'chama-ko'cha qilganimizmi yoki o'sha aralash qilib yosh kategoriyasiga imkoniyat berib, xohlagan odam xohlagan komandasini tuzib, lekin bitta shu manzildan bo'lish kerakligini shu variantdan o'ylayapmiz. Bu variant oxirini yana e'lon qilamiz. Xo'p, keyingi savolingiz professionallar bo'yicha bergan savolingiz, asnashiyni bo'yicha berdingiz, ya'ni o'sha koordinatorlarga tuman darajasida, viloyat darajasida o'sha imkoniyatlar qilib beriladimi deb. Imkoniyatlar qilib beriladi, prezidentimiz qarori chiqqan bo'yicha bosqichma-bosqich qanaqa qilib sharoitlarni qilib berishni o'ylayapmiz. Hali oldinroq shuni ham aytdim. Agar imkoniyati bo'lsa, keyin ovozli chat qo'yilsa, unda yana eshitib olishingiz mumkin. Umuman buni ham chorasini ko'ryapmiz. Uchinchisi aytgan variantingiz, ya'ni professionallarni qo'shish qo'shmaslik bo'yicha, buni endi menimcha mana Xushnbek akalar zakovatdagi professionallar bilan yana gaplashamiz, qanchalik bu to'g'ri bo'ladi, noto'g'ri bo'ladi. Chunki hozir oxirgi bitta tochkani men aytishim noto'g'ri bo'ladi, ko'pchilikning fikri bilan kengash bilan hal qilinadigan masala. Shuning uchun bu narsani ochiq deb o'ylasam, boshqalarga ham ochiq deb aytsam to'g'ri bo'ladi. Aytsanglar, takliflaringizga ko'pchilikning fikridan kelib chiqib, biz oxirida qaror chiqarib, nizomni hammaga yetkazamiz. Takliflaringiz uchun rahmat. Rahmat, menimcha jasur bo'lmaydi. Shu o'rinda hayotlik, marhamat. Ha, Alisher aka, shu o'rinda bitta narsani aytib o'tishim kerak, mana professionallar masalasida. Nizomda yozilish, demak, shu bizda nizomda yozilishchi professional o'yinchi deganda oxirgi 3 yil davomida ekran o'yinlarida zakovatda ishtirok etgan bilimdorlar tushuniladi. Ya'ni hozir mana viloyatlarda klublar bor, viloyatlarda qatnashayotgan bilimdorlar ular professional deb o'zimni professional bo'lishim mumkin, lekin nizomga nisbatan professional deb hisoblanmaydi. Ya'ni men aytgan kategoriyaga O'zbekiston bo'yicha uzog'i 50 tacha odam mos tushishi mumkin, 50 ta 60 ta, ularning aksariyati Toshkentda. Shuning uchun bu narsa o'ylaymanki, umuman muammo bo'lmasligi kerak. To'g'ri, Xorazmda hozir mana professional jamoa bor, aynan 5 kishi mana yaqinda mana qishki mavsumda finalga ham chiqishdi, ko'rganmizlar kerak. Mani o'ylashimcha, ular hammaligi bitta mahallada istiqomat qilishmaydi va hamma o'zini mahallasidan ishtirok etsa, umuman hech qanaqa muammo keltirib chiqarmasligi kerak. Juda yaxshi, rahmat. Jafarbek, siz mikrofoningizni ochdim, marhamat, gapirishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Alisher Zafarovich, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Marhamat. Bersanglar, mana o'sha zakovat bo'yicha Bo'stonliq tuman, Toshkent viloyati Bo'stonliq tuman tajribasi haqida ozgina gapirib bermoqchi edim, qisqacha. Hozir eshitilyaptimi? Turing, Jasur gapirsa, davom etib ketamiz. Tushunarli, hurmatli yoshlar. Assalomu alaykum, eshitilyaptimi?
Vaalaikum assalom. Jasur bey, marhamat, o'zingizni tanishtirasiz. Assalomu alaykum, aziz aholi, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Marhum Jasur, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Chinor mahallasiga tayinlangan yoshlar yetakchisiman. Agar ruxsat bersangiz, biz o'zimizni zakovat klubimiz tajribasi haqida ikki og'iz qisqacha gapirib bersam. Jasur bey, siz Chinor mahallasi yetakchisizmi Bo'stonliqda? Aha, Bo'stonliq tumani Chinor mahallasi yetakchisiman. Qayerda o'qigansiz? Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetini bitiruvchisiman. Diplomatiya universitetini bir bitirib mahallaga yetakchi bo'ldingizmi? Ha, shu pastdan boshlab shu. Nimaga mahallaga yetakchi bo'ldingiz? Diplomatiya degan universitetni biz orzu qilardik. Garvard, Oxfordni bitirgan bolalar, shunaqa katta-katta universitetlarni bitirgan bolalar mana shunaqa tumanlarda yashasin, tuman darajasiz debsiz, mana diplomatiya degan shunaqa katta universitetni bitirib, chet tillarini bilib mahallada ish boshlabsiz. Nimaga mahallada ish boshladingiz? Boshqalarga o'rnak bo'lish uchun, namuna bo'lish uchun bir aytib bersangiz, keyin rejalaringizni aytib bersangiz, marhamat. Alisher Zafarovich, to'g'risini aytsam, biz Toshkentga bordik, ilm oldik. Endi bizning asosiy missiyamiz o'zimizni qishlog'imizga kelib, bu gullatish, olgan bilimlarimizni qo'limizdan kelgan darajada yoshlar bilan qaysidir ma'noda baham ko'rish degan bir maqsadda shu joyda ish boshlagan edik, xudo xolisi. Rejalarimizni sekin-sekin amalga oshirib boryapmiz. Rahmat sizga. Qanaqa tajribangiz bor zakovatda qani? Zakovat klubini biz eng boshida zakovat o'yinlarini o'tkazishdan avval 3 ta ijtimoiy tarmoqda Facebook, Instagram, Telegramda yoyganmiz. Bir oy oldin zakovat o'yinini o'tkazishimizdan oldin kuni va joyini belgilab, tinmasdan har kuni targ'ibot qilardik. Video reklamalar orqali. O'sha video reklamani montaj qilardik, do'stlarimiz bilan o'tiribdi. Instagram, Facebook va Telegramda yoshlarni iloji boricha ko'proq jalb qilishga harakat qiladik. Hozirgi kunda mana 300 tadan oshiq zakovat klubining a'zosi bor Bo'stonliq tumanining o'zida. Juda yaxshi. Men agar ruxsat bersangiz, mana zakovat bo'yicha takliflarimni ham yozib olgan edim. Kecha mana marhamat. Zakovatni o'tkazgan paytimizda bitta narsa qilardik, Alisher Zafarovich, jamoada bitta mustasno holatga ruxsat berardik. Misol uchun 6 kishi bo'lsa jamoada bittasi yoki yosh doirasida yoki soha doirasida mustasno holatga ruxsat berardik. Buni ham mana shu zakovat o'yini tashkilotchilarimiz bir ko'rib chiqsa yaxshi bo'ladi. Bu jamoani yanada kuchliroq qilishga va ko'proq sohalarni qamrab olishga hissasini qo'shishi mumkin. Bundan tashqari biz zakovat o'yini o'tkazganimizda buyuk mashhur shaxslardan savollar olishga harakat qilardik. Mana Toshkent viloyati rahbarimiz Miraz Bahromovich yaxshi biladilar. Toshkent viloyati hokimi bizga savollar tuzib bergan, hattoki Zoir Toyir savollar tuzib bergan, yoshlarni qarshisida Zoir Toyir savol berganda bir u yerda bir boshqacha bir muhit hosil bo'lganda men buni hozir ta'riflab bera olmayman, ochiq aytsam. Keyin biz harakat qildik savollarni bazadan olmaslikka. Chunki agar bir marta savolni bazadan olib bersak, keyingi safar bolalarimiz zakovat o'yinlariga kitob o'qib kelib emas, bazani yodlab kelib qatnashishga harakat qilish holatlari kuzatilganda, o'shaning uchun sal qiynalsak ham 2 kun 3 kun kechqurun o'tirsak ham savollarni mantiqiy qilib kitoblardan, ochiq aytsa kinolardan yoki qandaydir faktlardan olishga harakat qilardikki, lekin bazadan olmasdik. Juda yaxshi. Buni ham o'shani iloji boricha shu mantiqiy savollarga bog'lash taklifini beryapsiz. Jasurbek, rahmat. Hamma takliflaringizni men o'zimga oldim. Komandamiz bilan eshityapmiz. Umidillarga, hayotillarga ani yakunlash bo'yicha qanaqadir fikrlar bo'lsa, soat 22:15 bo'ldi, 1 soat 15 minut. Hamma prorektorlarimizga ming rahmat, zamkanlarimizga, yoshlar yetakchilariga, yoshlarga, talabalarga hammaga rahmat ishtirok etishgani uchun. 5 mingdan ko'p odam mana ilm yo'lida bilim uchun hammamiz birlashib muhokama qilyapmiz. Bu juda katta yutuq, xudoga shukr. Mana shu bilimni muhokama qilib o'tirganimiz. Ertaga boshqa mavzular bor, shunaqa kuchli-kuchli yoshlarni qiziqtirishga, yoshlarning hayotini o'zgartirishga, bilim olishga hissa qo'shadigan hammanglarga men sog'lik salomatlik tilayman. Mana shu ilm yo'lida qo'shayotgan hissalarni men o'ylaymanki, bir namunaviy qilib butun bir xalqimizga foyda keltiradigan, shuning foydasini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Umidlagan mumkinmi? Alisher Zafarovich mumkinmi? Marhamat, Murod aka, Toshkent davlat texnika universitetining birinchi prorektori. Marhamat, marhamat, marhamat. Assalomu alaykum, Alisher Zafarovich. Assalomu alaykum. Mana
Bunu geçen uydurduklar yakışık geçen bir masaların bugün gelişi bakandık. Bugün bana hakikaten bir yaşlarla cüda var. Kereyli bugün. Avalan var bir tane sana ait olduğumuz gerek ki Zakavat bu intelektual oyunu 7 yaştan 70 yaş geçen bugün uzun ömürler vardı. Bu oyun mesela bize başlayanımız açık yap tecrübemde. Hazır mı? Hamasını yeşti oturdum da. Ben uzun başımdan 30 geldim. Sabah bu oyunda ben 20 yılların beri birge Abdurrasulaki Abdullah İbrahim kamp ustazımız buladı. Alıp birge yürgenimiz, birge uşağından taşlık yiyenimiz, manevat merkezde. Hala verirse teknik üniversite iş başlaştı. Kiyenimden ben ok, birinci geldi. Ben uşa talabalarına Abdurrasulaki'nin başçılığı da gelip uzlarını taklif kılıp birinci oyunu başlayamaz da. Hazır kunda teknik üniversitede de açık yetişkilik şakarda birinci orunda yürüyemiz var. Respublikada üçüncü, dörtüncü oralarda yürüyemiz. Bir dayım anamız da kalırsa. Bu oyunda hiç kanaka bir kuş ya ki bir hiç kanaka bir nema sarflamadık açık yap. Sababı talabalar şuna kadar kızıkadı ki şuna kadar kızıkadı ki yani 58 cemaat bu talabalar turan joylarda. Mana yani man joyunu kursayız. Mana Kuşsuz Bey 2019 yıl keldi, Jabir Ahmedov keldi, Babur Yakubovlar keldi. Her nimaga chaqiramiz da. Biz ham mana boshlab vardık. Yenge lingalarda man talabalar shunaqa man hayron bo'lganim, fayeda o'tamiz, fayeda. O'zlari stullarni chiqarib, o'zlari man oxir paytda man borib tashkil emas, o'zlari tashkil qiladi. Shuning uchun man har birta oliytalim, umuman qaysi yoshlar bor joyda zakovat tele oyunu, o'sha intellektual oyunu bo'lmasa bu xatolik bo'ladi. O'shaning uchun bu ko'p narsa ham talab qilinmaydi. Hozir mana biz simvolistki o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarga qo'ydik. Asosiy biz g'oliblarni ichki turizm bo'yicha biz Buxoroga, Samarqandga, Xivalarga olib borishga harakat qilyapmiz. Va shu bilan birgalikda bugungi kunda men deyarli aytishim mumkinki, mana juma kunlari kelsak, har juma kuni soat 6 dan boshlab 9-10 gacha yoshlar gavjum bo'lib 600 ta 700 ta talabalar o'ynaydi bizada. Buni yuqorida mana mehmonlar sanab o'tgan mehmonlar ham o'zining tasdig'ini beradi. Va yana bitta taklif aytmoqchi edimki, faqatana Xushnudbekga juda to'g'ri aytdi, savol qiynardi. Bizda doimiy 1000 ta savolga 1000 ta javob o'sha Abdurasul aka tomonidan tayyorlangan kitobdan foydalanardik. Endi mana yo'lni ochib berdingiz, men rahmat aytmoqchiman. Mana savollarga yordam beriladi dedinglar, o'shanga juda katta rahmat. Sababi bu bo'yicha sal ozgina qiynardi. Men o'ylaymanki, bu intellektual o'yin yanada yaxshi tomonlarga va buni soni yana ko'payadi. Sababi bunga hech qanaqa kuch va xarajat ham kerak emas. Talabalarning o'zi yopirilib keladigan yaxshi bir nima. Shuning uchun men yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Tashkil qilganlaringizga mana sonini ko'rib xursand bo'ldik. Minglab yoshlar qatnashyapti. Mana yana bir narsa, mahallalarimiz bor bizga biriktirilgan. Alisher Zafarovich, xabaringiz bor. Da. O'sha mahallalardan tashkil qildik, maktablardan joylar tashkil qildik. Juda buni samarasini beryapti. Bu mahallada ham qiziqadiganlar bor-da. Buni aytaman, endi yosh nuqtai nazardan ko'ra, endi men bitta narsa nima qilaman? Qizlar bilan o'g'il bolalarni ajratish sal men qo'shilmayman. Sababi jamoalar bor, ichida qizlar ham o'ynaydi-da. Manda bugungi kunda 10% 10% qizim bor. Qolgan 90% o'g'il bolalardan iborat biz. 25 mingta talaba. Lekin qizlarimiz ham tengdek kurashadi. O'shaning uchun birgalikda bo'lsa ham yaxshi bo'lardi, lekin mening tajribamda buni ko'rdim, ajratib o'tkazib ko'rmagan ekanman. Bizda ligamizda qizlar ham hammasi faol qatnashadi. Xorodaga rahmat. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Men o'ylayman, Umidilla aka, Hayotilla aka, bugungi yaxshi suhbat qildik. 1 soat 20 min ko'payib ketsa ham bo'lmaydi. Ko'pchilik zeltirib qo'yamiz. Endi erta indin bo'ladigan suhbatlarimiz shu zavod fabrikalar kesimida aytganimiz, keyin kollej litseylar kesimida aytganimiz, keyin maktablar kesimida deganimiz, ularga ham tayyorgarlik ko'rish boshlaymiz. Shuning uchun men aytmoqchimanki, balkim ertaga, balkim indinga o'sha kollej litseylar kesimida ham o'ylaymiz. Undan keyin o'sha maktablarimizda va zavod fabrikalarimizda tayyorgarlik ko'rishadi. Birinchi zakovat tugatsak, keyin shaxmat shashka tizimiga o'tamiz. Keyin undan keyin yana boshqa sport turlariga o'tamiz. Juda ko'plab sport turlari chiqyapti, yoshlar qiziqib, shuni mahalladan chiqinglar, mukammal tizim bo'lsin deyishibdi. Har kun muloqot qilib, sizlar bilan bu narsani muhokama qilishga, gaplashishga, reja qilishga tayyormiz. Sog'-salomat bo'linglar, hammanglar bugun qatnashganingizdan xursandmiz. Charchamanglar, bilim yo'lida birlashishdan hech qachon ham zerikmanglar, charchamanglar. Hammaga yana bir marta rahmat, sog'-salomat bo'linglar.